Aziz opa singillarimiz, juda ham ko'pchilik kutgan, bir kunda tugab qolgan o'sha mana shu chiroyli fasonimiz yana qayta keldi. Ko'ryapsizlar, cho'ntaklar рабочий, materiallar juda ham chiroyli расцветка da, fason juda ham необычный fasonda. Hozir men bularni bittalab sizlarga ko'rsatib beraman. Materiali yaxshi, люкс качество dagi штапель. 250 dan sotganmiz, hozir 200 minglik скидка mizga tushdi, повтор keldi. Opalar, kelinglar, endi расцветка larni ko'rsatamiz. Ko'ryapsizlar, mana shunaqa бордовый расцветка lari juda ham chiroyli. Endi buni orqalarini ham bitta qarab qo'yinglar, orqalari ham shunaqa модный turadigan ko'ylagimiz, opalar. Narxi 200 mingdan, razmeri 50 dan 56 gacha keladi. Qorani sevuvchilar uchun mana qorasi ham juda ham chiroyli va ustimdagi choco расцветка. Hozirgi eng трендовый расцветка larda tikilgan, opalar. Kelib mazza qilib yozni shu ko'ylaklarda o'tkazsanglar bo'ladi. Shunaqa qo'llari mana shu спущенный, juda ham chiroyli chiqqan. Kelinglar, 200 ming so'mdan zo'r narxda, zo'r razmerlarda xarid.